Keldingmi? Yaxshi keldingmi, Talqat? Rahmat, yaxshi. Yana nima gap? İşim shoshilinch. Maqsad ko'p. Bir ish bor. Xo'sh. Bir odamni yo'qotish kerak. Kim ekan? Kim? Faqat nega deb so'ramaysan? Ayt, so'ramayman. Gapir. Jiyanim. Iya, nega? Nima uchun? Aytdim-ku, so'rama deb. Menga-ku baribir, seni jiyaningga rahming kelmaydimi? Vijdoning qiylanmaydimi, Turg'un? Sen gapir deyim şu gapı. Qo'y Talqat, meni qiynama. İlacım yok. Bacarışım şart. Düşmanlaringni zarbasidan qo'rqma. Yaqinlaringni zarbasidan qo'rq. Yaqindan urilgan zarba kuchliroq bo'ladi. Menga-ku baribir. Yana bir o'ylanib ko'r. Xullas, meni 48 soat vaqtim bor. İş bajarilish kerak. Mana bu manzili. İşini bajarganingdan so'ng xizmat haqqingni olasan. Meni bilasan. Mayli. Omad. Yaxshi. Setora. İyi. Assalomu alaykum Turg'un aka. Va alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Keling. Nega darvozang katta ochiq? Ha, sizni kutib turgandim-da. Kelishingizni bilardim. O'shaning uchun ochib qo'ydim eshikni. Ha. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Keling, o'tiring. Yaxshi, yaxshi. Ha, rahmat. O'zing qandaysan? Yaxshimisan? Ha, rahmat. Assalomu alaykum Turg'un aka. Kel qizim, qandaysan? Yaxshi. Vay, barakalla. O'qishlaring yaxshimi? Ha. Qiylanmayapsanmi? Yo'q. Zerikmayapsanmi? Zerikmayapman. Rahmat. Turg'un aka, faqat Timur ukamni juda ham sog'inib ketdim. Olib kelib bering. Albatta olib kelaman. Sen ozgina sabr qilib tur. Xudo xohlasa olib kelaman. Xo'p. Xo'p. Barakalla qizim. Sumoya, qizalog'im, xonangga kirib turgin. Turg'un amaking bilan gaplashib olaylik. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Turg'un aka, mayli. Mayli qizalog'im, mayli. Xo'p. Turg'un aka, yaxshimisiz, tuzuvmisiz, bilaman. Sizni ham ishlaringiz juda ham ko'p. Tashvishlaringiz o'zingizga yetarli. Mendan nima yordam sizga? Nima qila olaman siz uchun? Yo, rahmat. Hech narsa kerak emas. Setora, endi boshimizda borini ko'ramiz. Nima gap? O'zing bekordan bekor aka keling demagandirsan. Gapir. Nima gap? Ha, to'g'ri. Bilasiz, Turg'un aka. Ayol kishi boshim bilan men bu ishlarni eplay olmayapman deb o'ylayapman. To'la erkaklar. Agar xo'p desiz, o'zimni boshqa biznes sohasida ham sinab ko'rmoqchiman. Xo'p desiz agar. Yo'q desiz, men shu ishni oxirgacha qilaman. Biz ishimiz shunaqa Setora. Xiyonatchi kechirilmaydi. Yolg'onchini esa tili kesiladi. Hatto biz ishimizga ko'z tushib qolganga ham rahm qilinmaydi, o'ladi.
Shuning uchun Xolmatni jazosini o'z ko'zim bilan ko'r deb o'sha yerga olib borgan edim. Ishni almashtirishini aniq. Ammo qilinayotgan hamma ishlar biz bilan bog'liq. Shuni hech qachon esingdan chiqarma. Hech chamadashma, hushyor bo'l. Hozir boradigan joyingda ham qonun xuddi shunday. Tushundingmi? Bilasiz, Turg'un aka, fikru xayolim Timur o'g'limda, yeganimda ham, ichganimda ham, uyqumda ham halovat yo'q. Nima qilib yuribdi meni o'g'lim? Xavotir olyapman. Tez olishim kerak ularni qo'lidan. Iltimos, tezroq yordam bering menga. Sen qo'rqma. O'g'lingga hech narsa qilmaydi. Men bilmasam yurgan ekanman. Chunki sendan ular pul olmaguncha o'g'lingni boshidan bir tola soch ham to'kilmaydi. Ana o'shlar sal yengillasin. Xudo xohlasa o'g'lingni olib keltiraman. Bunga va'da beraman. Mana senga yangi ish. Turg'un aka, bu qanaqa ish? Shu raqamga qo'ng'iroq qilasan, borib ko'rishasan. Ismim Yasar. Senga hammasini tushuntiradi. Xo'p. Boshlig'ini yoniga seni olib keladi. Xo'p bo'ladi. Rahmat Turg'un aka. Buncha qilgan yaxshiligingizni qanday qaytaraman bilmayman. Uy, mashina, hamma narsa olib berdingiz. Qo'lingizdan kelganicha yordamni ayamayapsiz. Siz uchun jonim fido Turg'un aka. Sitora. Labbay. Bir narsani bilishingni xohlayman. Senga mehrim oddiy emas. Shuni yodingda tut. Xo'p bo'ladi Turg'un aka. Mayli, men ketdim. Meni kuzatma. Xo'p, yaxshi boring. Qana haydalaring. Hamma yig'ildimi? Ha, salom. Yaxshi, hammaga salom. Demak, boshlaymiz. Do'stlar, bundan keyin sizlar bilan har doim birga bo'lamiz. Sizlar juda ko'p odamlar orasidan tanlab olindingiz. To'g'ri so'zligingiz, intilishlaringiz, qobiliyatingiz va hammasidan muhimi, og'zingizning mahkamligi sizni bu yerga kelishingizga sabab bo'ldi. Tushunarlimi? Sizlarga tilagim bir oiladek yashash. Sevinchlarimizni, yutuqlarimizni va g'am tashvishlarimizni birgalikda baham ko'rish. Men sizlarni kattangiz sifatida o'z vazifamni a'lo darajada bajarishga va'da beraman. Faqat buning evaziga sizlarga bir nechta talablarim bor. Birinchisi, hech kim mendan yulib ola olmaydi. Ikkinchisi, mendan hech kim o'g'irlay olmaydi. Va uchinchisi, nima ko'rsangiz ko'rmagan, nima eshitsangiz, eshitmagan bo'lasizlar. Tushunarlimi? Bunday joy borligini yaqinlaringizga,
do'stlaringizga, turmush o'rtog'ingizga, qarindoshlaringizga va hattoki ota-onangizga aytishingiz qat'iyan man etiladi. Ya'ni men taqiqlayman. Shaxsiy hayotingiz esa bu sizniki. Shaxsiy hayotingizdagi muammolarni bu yerga olib kelishingiz mumkin emas. Bu yerda aka-ukalikdan boshqa narsani o'ylamaysizlar. Biz qilgan ishimizdagi odamlarni ko'rganingizdan keyin ularni yuzlarini kim ekanligini o'sha zahotiyoq ishni bajarib bo'lib unutasizlar. Tushunarli. Bir necha oylardan keyin qandaydir sabablarga ko'ra ishdan ketib qolsangiz, ularni tashqarida ko'rib, salom alik qilganingizni eshitib qolsam, siz haqingizda eshitgan oxirgi gapim shu bo'ladi. Hammangiz alohida e'tibor berishingiz va sevinishingiz kerak bo'ladigan narsalar bor. Sevinishingiz kerak bo'lgan narsa hech qachon ishsiz qolmaysiz. Bunga men so'z beraman. Diqqat qilishingiz kerak bo'lgan narsa esa akalarimni qaysi biriga amal qilmasangiz hayotdan erta ketishingizdir. Tushunarlimi? Tushunarli. Hammangiz nomadingizni bersin. Endi esa hamma ishga. Rahmat. Ha, Janna. Bir gapim bor edi. Oyijon, nega bizlarni erta tashlab ketdingiz? Men sizsiz juda ham qiynalib ketdim, oyijon. Dadam ham anchadan beri uyiga kelmayaptilar. Ukalarimga qaraganimda rahmim keladi. Ukalarimda axir nima ayib, oyijon? Dadajon, siz qayerlarda yuribsiz? Nega bizni yolg'izlatib tashlab ketdingiz? Sizni har kuni intizor bo'lib kutaman, dadajon. Iltimos, meni eshitayotgan bo'lsangiz keling. Iltimos, tezroq qayting. Thank you.
nima bo'ldi, opa? Macha yoyapsiz, opa. Yoyapsiz. Yolamang. Bojon, bizni yolamang. Yosh ko'ramiz. Ham yosh ko'ramiz. Jalol. Hamma ishlarni sezdi. Shu yosh bolaga ishonib, bekor qildim shu ishlarni. Endi nima qilsam bo'ladi? Yo'li bo'lishi kerak. Kallani ishlat, Turxon. Talgat jo'mayli. U bir imkoniyat. Agar u eplay olmasa chi degan savol meni qiynayapti. Nima qilsa bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi? O'ylan, Turg'on, o'ylan. Agar Jalol bu ishda meni qo'lim borligini aniqlasa, hammasi barbod bo'ladi. Unda meni aniq amirni qo'liga topshiradi. Bu degani xonimga voy, albatta hayot degani. Yo'q. Yo'li bo'lish kerak. Haydarni o'g'irlasam-chi? Bahodir, yaxshimisan uka? Sarvar aka. Tuzuğumuz aka. Yaxshi keldingizmi? Kechmisiz. Shep shu yerdami? Ha, shu yerdalar. Ichkaridami? Ichkariga kiring. Yigitlar ko'rsatib yuborishadi. Mayli, mayli. Gaplashamiz. Bilasizlar, bizni ishimiz juda ham xavfli ish hisoblanadi. Shuni esingizda tuting. Men bu so'zlarni sizlarga doimo tayinlab ogohlantirishimning sababi o'sha biz tomonidan berilgan ishni epla olmay kim qo'lga tushib qolguday bo'lsa, ya'ni mentlarning qo'liga ushlanib qolsa, o'sha odam hamma ishni o'z bo'yniga olishi shart. Bilasizlar, bizni tepamizdagi odamlar bir so'zli odamlar. Sotqinga jazo faqat bitta. Bu ham bo'lsa o'lim. Oramizda norozilar bormi? Agar bo'lsa, hozir ayting. Ha, rahmat. Albatta. Qamar olsin. Albatta rozimiz. Hammaga ruxsat. Miyasar sizlar bilan aloqaga chiqadi. Qolgan gapni keyin gaplashamiz. Miyasar, sen qol.
Pulumuz ham oz qolibdi-ku. Endi nima qilaman? Men sizga aytgan qiz shu bo'ladi. Hammasini tushuntirdim. O'zingiz bir gaplashib ko'ring. Yaxshi. Oting nima? Ismim Setora. Tur o'rningdan. Men bilan gaplashganda o'rningdan turib gaplash. Uzr, Jannapa, uzr. O'zingdan ketma. Hurmat qilishni o'rgan. Xo'p bo'ladi. Bunga hammasini o'rgatmabsan, Muyassar? O'rgatgandim. Yana tushuntiraman. Uzr, Jannapa. Men yangiman. Maylimi gapirsam? Avval ham bu sohada ishlaganman. Lekin ko'p emas, 4 oygina ishlaganman, xolos. Senga bitta savol. Xo'jayining shunchalik yaxshi bo'lsa, nega ishlab ketmading? Xiyonat qildingmi? Nega bizni yonimizga kelding o'zi? O'sha Rossiyada ishlayvermabsan-da. Agar bilsangiz, men Lera degan ayol bilan ishlaganman. Balki eshitgandirsiz. U ham yaxshi ayol edi. Ammo bir ikkita sabablarga ko'ra majbur bo'ldim bu yerga kelishga. Bizni oramizda yaxshi odam bormikan? Xo'p, yaxshi. Nima sabab bo'ldiki, sen bu yerga kelding? Menga shuni tushuntirib ber. Meni erim bir to'dani boshlig'i edi. Bilasiz-ku, Jannapa, ularning o'rtasida har xil vaziyatlar bo'ladi. Meni hech ham o'zini ishiga aralashtirmas edi. Birdaniga erimni otib tashlashdi. Bilsam, katta to'dani moliga aralashib qolgan ekan. U to'dani boshlig'i Igor Kostalovskiy hamma summani meni bo'ynimga ilib qo'ydi. Erimning qarzi juda ham katta ekan. Uylarimni, mashinamni, bankdagi pullarimni muzlatib, garovga olib qo'yishdi. Qo'limdan hech narsa kelmadi. Ular meni politsiyaga borib aytib qo'ymasin deb, hattoki meni yo'qotishga odam ham yollashdi. Men O'zbekistonga qiyinchilik bilan o'tib keldim. 12 yoshli Sumaya degan qizim bor. Chegaradan o'tishim bilan Leraga qo'ng'iroq qildim. Lekin meni Timur degan o'g'limni olib qolishdi garovga. Menga bir oy muhlat berishdi, Jannapa. Uni ham 5 kun o'tib bo'ldi. Agar yana 25 kun ichida men ular aytgan summani yetkazib bermasam, meni o'g'limni bilmayman, nima qilishadi. ...25 kun vaqtim bor, Jannapa. Uzr, hammalaringni o'zlaringa yarasha muammolar bor. Men sizlarni ham boshingizlarni xotirib yubordim. Erim juda ham obro'li inson edi. Uni hurmatidan hamma meni oldimga kelar edi ish bitqazgani. Men hech narsadan qo'rqmayman. Haqiqatni gapirishni yaxshi ko'raman. Qo'rqsam Turg'un akani yoniga yoki sizning yoningizga kelmagan bo'lardim. Ish bo'lsa ayting, sinab ko'ring. Hamma ishingizni birma-bir qila olaman. Baloki buning, Muyassar. Bizni aldamayotganini qayerdan bilamiz? Menam ochig'i bunchalik deb o'ylamagandim. Bu yangilik. Yangilik? Aytyapman-ku, har bir gapni papugayga o'xshab qaytaravermayman-ku. Mana hammalaringni yonlaringda bor gapimni aytyapman. Menda yolg'on gap yo'q. Men har doim rost va haqiqatni gapirishni yoqtiraman. Birinchidan, seni Turg'un akam aytganligi uchun. Keyin Rossiyada qolib ketgan o'g'lingni hisobga olib, vaqtingni oz ekanligini o'ylab, senga imkoniyat beraman. Bizda 1 yil 2 yilsiz sinovdan o'tmaguningcha ish berilmaydi. Shuni esingdan chiqarma. O'tir. Muyassar, bunga Rossiyadagi pulini yaxshilab hisoblab berib yubor. Thank you.
Assalomu alaykum jonlar aka. Va alaykum assalom. Jamshid gapni eshit. Xo'p. O'sha kuni ana u ona bolani, erini Turg'un kim bilan olib qolgan edi? Esla. Ha, eslayman. Uni Turg'un akam bilan Asror olib qolishgan. Xo'sh, Jalol aka, nohotki eslamayapsiz. Asrorga Turg'un akam qop top dedi-ku, eslang. Sen o'sha odamni qaysi mehmonxonaga joylashtirilgandan xabaring bormi? Yo'q. Turg'un akam siz bilan gaplashgani uchun qaysi mehmonxonaga joylashtirilgandan Jalol akami xabari bo'lsa kerak deb o'yladim. Hozirgacha shunday o'ylab yuribman. Mana qovunni kattasi. Nega? Meni xabarim yo'q. Iya. Qayerga joylashtirilganidan. Yo'q, Asrorni olib boraymi yo Turg'un akam kelsinmi yoningizga? Yo'q. Asrorni olib kel. Turg'un akangga qo'ng'iroq qilmay tur. Ertaga ana u Haydar masalasini tag yechishimiz kerak. Yaxshi aka, tushunarli. Assalomu alaykum Turg'un aka. Valaykum assalom, kel. Nima gap? Ana bu rossiyaliklarni jo'natib yubordim. Xo'sh. Ha, ozgina xafa bo'lganday bo'lishgandi. Yaxshilab tushuntirdim. Bu ishni yaxshi tushunasizlar-ku dedim. Yaxshi ish bo'lmadi. Haydar yaramas. Eplay olmadi. Qovun tushirdi. Hozir Jalolning qo'lida. Jalolga seni Rossiyaga ketgan deb aytganman. Ulas. Senga bir ish bor. Endi senga qilgan yaxshiliklarimni qaytaradigan payting keldi. Esingdami? Yo, seni ham esingdan chiqdimi? Albatta esimda aka, jonim fido bo'lsin. Ayting, nima qila olaman siz uchun aka? Aka, iltimos. Onam kasal, chet elda davolatishim kerak aka, katta pul kerak. Nima desangiz qilaman, o'l desangiz o'laman, jon aka. Faqat onamni davolamasam bo'lmaydi, jon aka, menga ish bering. Turg'un aka, yaqinlashma. Kimsan sen o'zi? Ha? Nega meni yonimga kelding? Seni kim jo'natdi? Gapir. Men mahalladoshingiz Mutal Qimarvozning o'g'liman. Mutal pakam o'g'limisan? Ha. Kel, o'tir. Dadang erkak odam edi. Rahmatli. O'zing nima ish qilasan, ukam? Dadam juda katta pulga tushib qoldi. Bor narsamizdan ayrildik aka. Nomardlar dadamni otib ketishdi. Biz ko'chada qoldik aka. Yilini o'tkazib Rossiyaga ishlagani bordim. U yerda bitta katta to'daga qo'shilib qoldim. Ularni bir ishini bo'ynimga olib 11 yilga qamaldim aka. Hech kimni sotmaganim uchun 3 yil o'tirdim. Lev Rizi deganini eshitganmisiz aka? Ha, taniyman. Yaxshi odam. O'sha odam shefimiz edi, muzik odam edi. O'shani bitta ishini deb kirib ketganman. Hammasi yaxshi ketayotgan edi. O'zini o'g'li narkoman ekan. Kutilmaganda dadasini otib tashladi. Menga o'sha odamni va'dalari bor edi. Katta pul berish kerak edi. Undan tashqari uy joy qilib beraman degan bir paytda mana shu ishlar bo'lib ketdi aka. Rizi o'lgandan keyin atrofidagi hamma odamlar tarqaldi. Turg'un aka, meni ham ilojim yo'q qaytishga majbur bo'ldim. Onam yolg'iz edi. Ustiga ustak, yolg'iz onam jiddiy kasal ekanliklarini shifokorlar menga qo'ng'iroq qilib aytishdi. So'ng u yerda qola olmasligimni bilib, hech narsasiz quruq qo'l bilan qaytdim aka. Menga ish bering, iltimos Turg'un aka. Menda qolib ketmaydi aka. Seni yolg'on gapirmayotganingni men qayerdan bilaman? Ha? Qanday qilib isbotlaysan?
Aka, siz menga ish buyuring. Kimni yo'q qilish kerak bo'lsa, seni chiqarmasdan yo'q qilaman. Gapimga javob beraman aka. Jonim sizga fido bo'lsin. Yaxshi. Unaqada senga bir ish bor. Bir odamni yo'qotish kerak. O'shanda men Jalol akangga mana shunaqa qo'rqmas, mard, jasur yigit topildi. Shuni ishga olasan deb aytaman. Shunaqa qo'rqmas, balo, hech narsadan qaytmaydigan yigit deb aytaman. Shuning uchun men aytgan bir odamni yo'q qilasan. Tushundingmi? Qachon? Qayerda? U odam nima ish qiladi, aka? Ja, xushyorsan u, ha? Mana bu boshqa gap. Men senga manzilini beraman. Keyin ishli bo'lasan. Turg'un aka, bo'ldi. Bu ish bitti deb hisoblayvering. Men onamni ishini bitkazmasak vaqt oz qoldi, Turg'un aka. Onangni yoshi nechida? Yoshlari 62-dalar. Aslida yoshini yashab bo'pti. Endi o'lish kerak bo'lsa, o'ladi-da ukam. Hammamiz ham o'lamiz. Sen ham o'lasan, men ham o'laman. Hech kim bu dunyoga ustun bo'la olmaydi. Lekin mayli. Mutal, dadang meni qadrdonim edi. Buni ustiga bitta mahallamiz, mayli. Mayli, shu ishni bitqazasan. Keyin onangni ishini hal qilamiz. Bilasan, bizda va'da berildimi? U albatta bajarilishi kerak. Turg'un aka, jonim sizning qo'lingizda aka. Nima desangiz shu. O'sha odamning manzili kerak menga. Xullas, o'sha odam bizga juda xalaqit beryapti. To'xtamay ustimizdan yozgani yozgan iflosi. Onangni eshak ko'ragur. Mana bu manzili. Nima uchun yozadi aka? Sen uyog'ini so'rama. Ishni bajar. O'lishga loyiqdirki, men senga buyuryapman. Ismi Rafuq Asqarovich. Shuni imijimida yo'qotasan. Menga qara. Agar biror muammo chiqsa, sen meni tanimaysan. Men seni tanimayman. Tushundingmi? Aka, xafa qilyapsiz. Mas'uliyat o'zimdaligini yaxshi bilaman. Bu ish bitti deb hisoblayvering, aka. Ana chiqdi. Otabek. Orqasidan sezdirmay boramiz. Turg'un akam aytgan odam mana shu. Shu odammi? Xuddi o'zi. Hayda. Salom aka, yaxshimisiz? Keling aka, salom. Tarvuzlar qanchadan? Oldin tanlangchi. Xo'sh. Mana bunisini qanchaga berasiz? Arzonroq qiling, olaman. Shunga qancha beraman, ayting. 1200 so'm kilosi.
Neç pul dediniz? Siz 6000 so'm bera qoling. 5000 so'm beraman. Bo'ladimi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi aka. Kam so'ragani xaridor bo'ladi. Mana xaridorlar ham kelib qoldi. Kel bera qoling, kam. Yomon pul bermadim lekin. 5000. Bo'ladimi? To'g'ri kelmaydi aka. Qarz qancha bo'ldi aka? 6000 so'm deyapti, 5000 so'm beraman deyapti. Bera qoling, kam. Yo'q. Qochirib yubormagin xaridorlar. Neç pulan buldu, neç pulan buldu aka? Kilosunu 1300 dedi. Yani bu çok kıymet aka. 1000 so'mdan diyor. Sal arzu roq qilib. Ana 6000 bo'ldi. Bering, bering o'sha narxga hubob qilib. Bera qo'ygin. Xaridorlar. Yo'q, e. Yo'q, bermaysizmi? Yo'r, yo'r, boshqa qaraymiz. Pishu qolaymiz aka. Mana, rahmat. Rozi bo'l. Alo? Labbay dedasi? Xotin. Xo'p. Kelyapsanmi? Ha, yetib qolay dedim. Shu desang yo'ldan tarvuz olgandim. Xo'sh. Bir chanqoq bosib qilaylik dedim-da, xotin. Charchamayapsanmi, onasi? Ha, yaxshi. Bugun rosa ishlarim ko'payib ketdi. O'quvchilarimning ota-onalariga yig'ilish o'tkazdim. Ha, undan keyin uyga o'tib, kiyimlarimni almashtirib to'yga o'tdim. Ha, haliga Halima opa bor edi-ku? Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, tanidim, Halima. Ha, o'sha to'y qildi. Halima opa. Ha, ha, esizdami? Ha, ha, endi qaytyapman. Yaxshi. Maktabga chiqishim kerak, biroz dam olgandan keyin, xotin. Ha. Direktorimiz ish buyurgandi, yozuvlar ko'p deyotgandi. Aha. Yaxshi. Havo isib ketdimi, onasi? Ha, gapirmang. Rosa isib ketdi. Borib oling, gaplashamiz. Mayli, mayli. Xo'p, xo'p. Xo'p. Ah!
Rafiq aka. Men keldim. Voy olay.